Balki ertalab qilarmiz. Kech tushib qoldi-yu. Тупой misan? O'zi shunaqa ishlashadi bular. Ko'taradi. San qilavergan. E, muncha minusga gapirasan, ha? Ali, assalomu alaykum. Eshitaman, kim bu? Aka, bizaga dori kerak edi. Nima? Qanaqa dori? Boya bitta ishchingizdan nomeringizni olganda aka, серьёзно bizga срочно dori kerak. Hop, qancha? 1 kilo. Блять. Ha, nima dedi? O'chirib qo'ydi. Nima qilamiz? Boshqasini qidiramizmi? E bolalar befoyda. 1 kiloni eshitib o'chirib qo'yapti telefonni. Boshqa yo'lni qilishimiz kerak. Bo'pti. Yana uyga ketdik. Ketdik. Otash. Amn qara. Buni mavzusi ancha jiddiy va Bu ish oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Unaqa qarab tursak ham yaxshi bo'lmaydi. Bilaring. Ey. Ha. Nima qo'lim boylab qo'ylaring? Hech qo'limmi? Qisib o'tirmasang, o'zingni ham yopamiz. Nima qilamiz, Elyor? Bilmadim. Amir ahvolini qara. Ey, anu narsasini o'rniga shunga o'xshash nimadir solib olib borsak-chi? Ichini ochib ko'rsachi. Endi bilmadim, ideya keldi aytdim-da. Bolalar, menga bitta g'oya keldi. Davomi qiziqmi? Unda hoziroq yopiq Telegram kanalimizda barcha qismlarni tomosha qiling. Kanal havolasini sahifa boshidan topasiz. Obuna narxini eslatib o'tamiz. 10 ming so'm to'lov qilasiz va barcha qismlarni, ya'ni 17 ta qismni tomosha qilasiz. Sizlarni yopiq Telegram kanalimizda kutib qolamiz.